Hammaga salom, sizlar bolalar. Bugun biza GGDrop saytini tekshiramiz. Так, hozir bizlarda balansimizda 6000 rubl, 6339 rubl. Boyna bir ikkita развлекаться qilib ochdim. Немножко окуп bo'ldi, yaxshi. Так, bolalar, sizlarga aytib qo'yaman. Ochganlaringda, пополнять qilganlaringda Zeus degan promokodni tersalaring, sizlarga 11% к пополнению beradi. Zeus anaqa va Zeus применить qilasizlar, да ga bosasizlar, 11% к пополнению. Ko'proq qilib pullaringni beradi. Так, videoni boshlashimizdan oldin sizlardan so'rab qo'yaman, like bilan подписка bosishlaringni. Biza bo'lmasa boshlaymiz. Hozir biza максимально окуп qilishga harakat qilamiz, bolalar. Так, в первую очередь bizlar разборка семей ochaylikchi bitta. Ketdi. 1300 taga. Ketdi. Bizaga перчатка lar o'tib ketdi. Kalash yaxshi, bu menimcha plyus. 2800. Bolalar, bittada plyus. Bu yoqda ручная роспись degan pichog'im bor edi, undan ham zo'r. Bu kalashni sotmaymiz, buni 100% da kam chiqaramiz, нормальный kalash. Так. Endi boshqalariga o'taylik. Bu разборка семей нормальный hozir bizlar anavi qildi. Нормальный kalash tushdi. Endi qaysiga o'tsak bo'ladi? Так. Mana yerda arzonlari bor ekan. Arzonlari 150 taga зеркало желаний. Ну-ка, 745. Чё я желаю? Ну, pichoq желаю -da. Qani зеркало желаний dan. Pichoq желать qildim, tush ekan. Bizon. Mak. Yana Mak 330 ga и 81 ga. Нет, bu yerda разочаровать qildi bizlarni, minus. Minusga ketdik. Buni qimmat keyslardan menimcha yaxshi narsa tushyapti. Arsenal Mafia, так, 5 taga 1500 ta. Qani, go. Ketaylikchi, bitta ochaylikchi. Так, сразу 297 ga Deagle и USP 791. Нет, к сожалению, не окуп. Mayli, hozirdan anavi qilmaymiz, расстраиваться qilmaymiz. Сразу ikkita ochib yuboraylikchi. Может, нормальный narsa tushib qolar. Bu 96 ga и 900, 900 ga tushdi. Yaxshi, yaxshi. Bolalar, hozir ochdik biz, mana окуп da bo'ldik. Так, endi Sitsiliya, Sitsiliyada ochaylikchi. Так, давай to'rtta 2800 ga. Go, tavakkal, to'rtta. Может, окуп bo'lar. Deagle P250, lekin anavi bo'lsa ham qimmat emas ekan. 1,5 ming. Biz qanchaga ochdik? 2700 ga. Вообще minus, вообще minus. Нормальный gina minus yeb oldik. Давай 2,5 ga, короче, mana ochib ko'ramiz. Go, go, farqi yo'q, ketdi. Bitta tavakkalga. Давай, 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 hech bo'lmasa agent, перчатки, давай, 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 aynal. Nimaga, nimaga перчатки edi? Перчатки ga shunday kam qolgandi. Nima qilib qo'ydi bu? Блин. Так, bo'lmasa mana Arsenal Mafiyadan ikkita shunday go ochib ko'raylikchi. Давай, plyusga ber, plyusga. Hozir o'zi minusga ketib qoluvdik. Блин, yana minus. Lekin пока kalashimiz bor. Нормальный kalashcha chiqarib olsak bo'ladi. Uchtaga yo'q, ikkitaga yetar ekan. Ketdik. Sitsiliyami? Ketdik. Deagle. Yo'q, pichoqlar o'tib ketdi. Bizni qanchaga ochdik? 1300. Unchalik kichkina minus, kichkina minus. Давай yana tavakkal, ketdi. Давай, нормальный narsa. USP. USP berdi, yaxshi. Yaxshi. Hali bizlar ko'tarib olsak bo'ladi нормальный qilib. 1600 dan. Ketdik, ketdik, ketdik. Anaqa qilmaymiz. Уважение dan ochib ko'raylikchi 5 ta. 195 ketdi. 195 ga. Эмочка lar o'tib ketdi. Давай, окуп bo'lsin, окуп. Окуп bo'lmadi. Mayli, mayli, mayli. Xafa bo'lmaymiz. Bu yerda hali золотой bizada ochilibdi, tekinlik ketdi. Открыть qilaylikchi. Bu tekinlik кейс. Нормальный narsa, калашик. Давай, давай, Glockdan o't, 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 o't. Эмочка ga hech bo'lmasa. Mayli, mayli. 900 ga yaxshi. Yomon emas. Так. Bundan chiqamiz. И bu yoqda qanaqa кейс lar bor? Bizada hop balansimiz 2,5 примерно. Так, фарм, бля, полный закуп, полный закуп. Так, bu yerda anavlaki bor ekan, youtuberlarki boosternikini ochaylik, booster. Booster taniyman. 1145 ga ketdi. 5 ta. Booster, не подводи. 80, 200, 300, 300, 200, 1200. Biz qanchaga ochdik? Yaxshi, yaxshi. Хоть небольшой, но окуп. Хорош бустер. Bizada подводить qilmadi. Так, всю ночь. Bu yoqdan, короче, tanlab olish kerak. 600 ga сразу окуп. Yaxshi. Сразу продать qilaylik. Biza, короче, полный окуп ga kirishimiz kerak. Нормальный. Так, yana nimalar bor bu yerda? Bular kolleksiya. Kolleksiya 13, давай, ketdi. 1700 ketdi. 13-yil bizani подводить qilib qo'ymasin. Mana 200 ga bu, 130, дробашик 400 ga, yana minus. Так, minus, mayli, mayli. Anavi qilmaymiz. Ketdik, ketdik. Огорчаться qilmaymiz hali. Arsenal Mafiyadan 5 ta. Ketdi быстро. 1,5. Minus. Yana 5 ta ketdi. Так, 1200 kalashlar tushdi. Так. Продать. Так, yana nima ochsak bo'ladi? Так, разборка себе. Можешь нормальный narsa, быстро. 700 ta qoldi. 700 rubl. Давай, Sitsiliya. Bitta быстро. USP. USP, USP 800. Yana bitta ochamiz. Быстро bilan emas, перчатка lar o'tib ketdi. Эмочка. Эмочка, эмочка o'tma, хорош. МКcha tushdi 600 ga. И u yaxshi MK emas ekan-ku. Arzon ekan, бля. Men endi xursand bo'luvdim. Mayli. Pichoq, pichoq, давай, перчатка gacha. Nimaga to'xtab qoldi? Бля. Mayli, bu ham bo'lmadi. Mana budan ikkitaga yetmaydi. Shunga bitta ochamiz. Так, tushib ekanmi? Нормальный narsa, давай, Famus. Famus нормальный mi deyman? 400, yaxshi. Ikkitaga endi yetadimi? 198 точка, zo'r yetdi ekan. Xo'sh, счёт imizda 0. Deagle bu bo'ldi. 188 minusga kirdik, zo'r. Так, 5 ta уважение. Недостаточно. Uchta. Uchtaga yetdi. Давай. USP P200 и bu 90 ga yaxshi, 140. Endi ochsak bo'ladi. 5 ta ketdi. Bu USPik, дробаш, yana bu. Yaxshi. Так, hozir bizada 300 bor. Так, yaxshi. Bizada hozir inventarimizda. Inventarimizda, так, hozir ko'ramiz. Biza калашик oluvdik. Mana bizada калашик imiz. Топовый калаш. Yaxshi. Bolalar, unisi videoda kutib qolaman. Unisi videoda yana pul tashlaymiz. Unisi video точно окуп ga chiqishga harakat qilamiz. Mana, lekin калашик yaxshi, 3000 rublga. Endi ko'proq skin chiqarsa bo'lardi hozir arzonlaridan, lekin mana нормальный AKRcha chiqardik. Unisi video harakat qilamiz shu pichoq chiqarishga. Hammaga qaraganlarga спасибо за просмотр. Hammaga xayr.